pestakkaotdim. Ey. Kim etadi salani uylanganda? Uyda xotini bor, bola chaqasi bor odam, qizda. Xotin deganing turuv kuni xotin bilan kinoga tushdik. Xo'sh. Qo'rqinchli kino. Hamma qo'rqdi. Xotin qo'rqmaydi. Nimaga degan? Uxlayotgan ekan. Ey, mana kundan zo'r bo'ldi. Xotin bilan bir maqtanib ko'yishga bordik. Nima u ko'yish? Alicha, time off bo'lardi. Qo'rqinchli xonalar bo'ladi. O'shanga bordim. Shu qo'rqinchli xonaga olib kirdim. Xotin bilan birga kirdik-da. Bir zo'r bo'ldi. Qo'rqmadingmi? Qatta qo'rqasan. Xotinni ko'rib, aktyorlar o'zi qo'rqib ketdi-da. Malik zo'r bo'ldi. Nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmagan, xotinim yo'q-ku. Bora, Sabinani oldiga bor. Sabina mi ismi? Qattan bilaman. Sabina xon. Hech quyilmadi deb bu bola. Gapirma. Shuting o'rta kecha kelin bola bilan, kelining bilan. Aylangani chiqdik. Uchta bola kelyapti-da. Qarasam, kelin bola yomon qaradi. Jag'lim chiqib ketdi. Shunaqa jag'lim chiqib ketdi. Hali uchta bola bor, sochilib ketdi ziyon. Kimdan sochilib ketdi? Gap yo'li. Salom alaykum. Mana o'shandan keyin mana ahvol, mana ahvol. Nima bo'ldi bu kelin bola? Urushgan mashada. Uchta bolani bir urib sochib olsa bo'ladimi? Mana ahvol. Qutib qolmadim lekin bor. Ketamizmi? Ketamiz. Jahllar yomon. Yo'q. Yuvonasam o'rtoq. Ha, ketyapman, joy ketyapman. Ha, choyxonaga o'tarsan. Ruxsat bersa boraman o'rtoq. Ha, jonim ketyapman. Ha, bo'lmasa gapga bor. Oqlovchilik amaliyoti men uchun ikkinchi darajali bo'lib qoldi. Va shunday bo'lib qoldi. Natalda undan keyingi bo'lishim. Voy, buniyotaki bo'ldi qiling. Shu kitobdan bosh ko'tarmaysiz. Tashlab yuboring shu kitobni. Bilasizmi, Ahliyoxon? Kitob ilm manbai. Kitob bu bilim. Bilim bu anaqa. Ya, yaxshi qilsiz bilan tanishib qoladim. Mana nima deyapsiz? Men yigitim bor. Assalomu alaykum. Ben karım ki, barım aylanıp bir gün çünkü bak, bak. Bunu da hani gideceğim, yoo, benim tanesi o böler indi. Yok. Vay bu, namın çoğuydu. Ayet sesimden çıkıptı, kitap bu bilim, bilim bu kuç. Evet, çünmedin mi? Men uzoqdan qarab kelyapman, ha? Senga qarab ko'zini suzib turibdi bu, ha? Sen ham ko'zingni uzmaysan. Kim bu? Kim? Adasi, bu haykal ku, haykal. Qanaqa Haydar? Hali ismini ham bilasanmi buni, ha? Haydar emas, haykal, adasi haykal. Haydarmi, haykalmi? Haykalmi, Haydarmi? Asabim buzmagan, xo'pmi? Sen hali haykallarga ham ko'zingni suzadigan bo'ldingmi? Uyga borgin, men senga ko'rsatib qo'yaman. O'rtoq, ertaga tug'ilgan kuningda zo'r bahona bo'ldi, rahmat senga. Gaplashamiz. Oldimga tushdim men. Ya nima deganlaring bu? Nima deganlaring? Bizga bitta ham qiz qayrilib qaramaydi. Va bizga turmushga chiqmasin. Nima bizga kam joyimiz bor? Kimda kam joy? To'g'ri-da. To'g'ri-da bu narsa. Tavba qil. Ishonmasang mana hozir isbotlab beraman men senga. Yaxshi qiz 1 minutda mumkinmi? Mana hozir qarab. Ha, ko'ramiz. Uzr bezovta qildim, uzr. Agarda mabodo, mabodo tanlash imkoniyati bo'lganda mana shu uchalamizdan qaysi birimiz tanlagan bo'lardingiz? Ayting. Mabodo. Hozir men sizlarga bitta topishmoq aytaman-da. Agar topishmoq javobini topsanglar, topgan insonga turmushga chiqaman bo'ladi. Uchalalardan qaysi birini topsanglar, shunga chiqaman bo'ladi. Eshitinglar endi. Eshin tegida bitta qop-qoragina juftli narsa turibdi. Bu nima? Nima qatib bilaman? Topolmadinglarmi? Oddiy savol-ku, botinka yo, bu bir jup botinka bo'ldi. Yana bir imkoniyat bering. Bo'pti. Boshqa. Yana xuddi o'sha eshikni tegida ikki jup qop-qoragina narsa turibdi. Bu nima? Bu oq, bu oq, bu oq, oq. Buni ham topolmadinglarmi, bolla? Bu ikki jup botinka yo, yana. Aytdim-ku, tilim ichida turib aytaman deydim o'shasini. Mana men buni ko'rdim, bu jup botinka bu. To'xtang, to'xtayman. Yana oxirgi marta savol beraman. Xo'p. Agar osonroq, osonroq. Bo'ldi. Agar hozir botqoqlikda yashaydi. Vaq-vaq qiladi. Ikkita ko'zi bor, to'rtta oyog'i bor. Bu nima, topinglar-chi? Topdim. Fantom. Topdim. E, topamadingmi? Uchib nima? Poyabzal. Qanaqa poyabzal? Bu qurbaqa-yu, shuni ham topolmadinglarmi?